Milliarderlardan maslahatlar Nurli Media kanalida. Hech qachon taslim bo'lmang. Bugun og'ir, ertaga bundan ham battar bo'lish mumkin. Lekin undan keyingi kun albatta quyosh ko'rinadi. Jack Ma. Eng katta tavakkal tavakkal qilmaslik. Bu juda tez o'zgarayotgan zamonda muvaffaqiyatsizlik kafolatlangan yagona usul. Mark Zuckerberg. Ba'zan yuksak maqsadlarga tezroq erishiladi. Insonlar erishib bo'lmaydigan maqsadlarni oldiga qo'yishga qo'rqadi. Bu esa sizning raqobatchingiz kamligini bildiradi. Larry Page. Agar siz yangilik qilmoqchi bo'lsangiz, sizni noto'g'ri tushunishlarga tayyor turing. Jeff Bezos. Muvaffaqiyat yomon o'qituvchi. U aqlli insonlarni yutqazmaslik haqida o'ylashga majburlaydi. Bill Gates. Holdan toyguningizcha ishlang. Boshqalar haftasiga 40 soat ishlasa, siz haftasiga 100 soat ishlang. Shunda siz natijaga 2.5 marta tezroq erishasiz. Boshqalar uchun yil talab qilsa, siz 4 oyda natija ko'rsatasiz. Agar siz erinchoq bo'lsangiz, yaxshisi biznes boshlamaganingiz ma'qul. Elon Musk. Qandaydir ko'ngilsizlik bo'lmasdan hayotni yashab o'tish qiyin. Agar siz omadsizlikka uchrashdan qo'rqib yashasangiz, aniq ko'ngilsiz voqeaga duch kelasiz. Joan Rowling. Tadbirkorlik shunchaki biznes egasi bo'lish emas. Kimdir tavakkalchilik qilgan, kimdir esa tavakkal qilishga qo'rqayotgan dunyoni o'z ko'zingiz bilan ko'rishdir. Michael Bloomberg. Nimadir bo'lish kerak deb hisoblasangiz, uni o'zingiz bajaring. Biz fransuzlarda g'oyalar juda ko'p, lekin ularni kamdan-kam hayotga tatbiq etamiz. Bernard Arnault. Katta narsalarni orzu qilish kichkina narsalarni orzu qilishdan ko'ra qiyin emas deb aytaman. Orzu qilishdan qo'rqmang. George Paolo Leman. Tadbirkor tavakkalchilikka chanqoq bo'lib tug'iladi. Boshqa sifatlar haqida ham unutmaslik lozim. Jasorat, o'ziga bo'lgan ishonch va eng asosiysi, omadsizliklardan xulosa chiqarish, mag'lubiyatdan so'ng qayta turish. Sheldon Adelson. Siz haqiqatan ham odamlarga kerak bo'lgan mahsulot chiqarsangiz, pul albatta keladi. Forest Mars. Kichkina qanchalik tajribali bo'lmang, qattiq mehnat qiling, lekin ba'zi narsalar ko'p vaqt talab qiladi. Farzand ham bir oyda tug'ilmaydi. Uni dunyoga kelishi uchun 9 oy kerak bo'ladi. Warren Buffett. Moliyaviy muvaffaqiyatning siri men hayotimning bir daqiqasida ham pul haqida o'ylamasligimdadir. Oprah Winfrey. Ortga qarab erishgan yutuqlarimning eng kattasi hayotimga yorug'lik kiritgan insonlar bilan tanishganim ekanligini his qilaman. Pullar shunchaki qo'shimcha. Ray Dalio. Juda ko'pchilik muvaffaqiyatga yaqin qolganda qo'l siltaydi. Finishga 1 metr qolganda poygadan chiqadi. Finish nuqtasiga ularni 1 daqiqa ajratib turgan bo'ladi. Rose Pero. Biznesni o'rganish yurishni o'rganishga o'xshaydi. Yo'riqnomaga qarab o'rganmaysiz, yiqilib turib o'rganasiz. Richard Branson. Muvaffaqiyatga tezkor qaror chiqara olish va qattiq mehnat tufayli erishasiz. Oson yo'li bo'lmaydi. Isabel Dush Santos. Ko'pchilik baxtni pulga sotib olib bo'lmaydi deyishadi. Shunga qaramasdan, juda ko'p pul meni ozgina baxtli qiladi deb hisoblaganman, lekin unday bo'lib chiqmadi. Sergey Brin. Sayohatni boshlashdan avval eng birinchi qiladigan ishingiz do'kondan xarid qilgan xaritani otib yuborib, o'zingiz uni chizasiz. Michael Dell.